Rossiyada migrantlarning ommaviy deportatsiyasi bo'lib o'tdi. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklamamiz tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzcard'ga, Humo kartasiga, gaz, suv, svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay ilovasi orqali ham yaqinlaringizga pul yuborasiz, ham keshbeklarga ega bo'lasiz. TestPay ilovasini Play Market hamda App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Rossiyada migrantlarga bo'lgan tekshiruvlar taqiqlar birin-ketin kuchayishni boshladi. Xususan, Rossiyaning Domodedovo aeroportidan migrantlarni ommaviy ravishda deportatsiyasi boshlandi. Migrantlarga bo'lgan taqiqlar patent tizimiga ham o'z kuchini ko'rsatmasdan qolmadi. Endi Rossiyada patent tizimi o'rniga org nabor joriy etilishi mumkin. Bu masalada Rossiya Federatsiyasi Mehnat vazirligi va Ichki ishlar vazirligi birgalikda ishlamoqda. Hozirgi kunda ruslarning 80% mamlakatda migrantlar sonini ortiqcha deb hisoblamoqda. Shu bilan birgalikda so'rovda ishtirok etganlarning 40% dan kamrog'i chet elliklarning o'rnini egallashga tayyor ekanliklarini bildirishgan. Rossiyada migrantlarga bo'lgan taqiqlarning va hurmatsizliklar ortib borayotganligi sababli Tojikiston Rossiyadan migrantlar huquqlariga rioya etishni ham talab qilib chiqdi. Tojikiston fuqarolari ko'pincha chegarada uzoq vaqt, ba'zan bir necha kun davomida tegishli yashash sharoitlari va ovqatlanish ta'minlanmagan holda ushlab turilmoqda. Ular orasida amaldorlar vakillari, talabalar, keksalar, ayollar va bolalar ham bor, deyiladi Tojikiston ombudsmani o'z murojaatida. Holat yuzasidan Rossiya inson huquqlari vakili Tatiana Maskalkovadan tojikistonliklarning Rossiyadagi huquqlariga rioya qilinishi va migrantlarga nisbatan noto'g'ri munosabat holatlari tekshirilishini talab qildi.